Oq futbolkam qani? Man kiydim. Oldin so'rab kiysang bo'larmidi? Baribir berasiz. Voy, opa. Sizga bitta gap aytsam, hech kimga aytmaysizmi? Yo'q, zo'r gap. Qizim, rostdan shunaqa bo'ldimi? Opa! Likillab borib oyimga aytib berganingizni qarang, men sizga ishonib aytuvdim. Men aytganim yo'q. Kim aytadi boshqa? Men qayerdan bilaman? Opamisiz siz ham? Chaqimchi. Tochasan? Qo'ying. Qo'yib bersangiz. Kecha zo'r ko'ynak zakaz qilgan ko'rsataymi? Qarang, ko'ynak mayli. Sochingizga anaqa qiladigan nima edi unaqa tekislaydigan? Dazmolmi? Ha. Xonamga kir, qattaligini bilmayman dedi. Dazmolingiz вообще мусор. Sochimni qarang nima qilishadi. Oldin men ham shunaqa deb o'ylardim, keyin Fructus spreylarni ishlatishni boshladim. Bor, boshingni yuvib chiqqin. Kirmi boshim? Kir. Bu sochlar uchun terma himoya spreyi. Sochlarni hurpayishdan himoya qiladi. Sochlarni 5 barobar silliqroq qiladi va 100 soatgacha ko'zgudek yaltiroqlik beradi. Opayu. Sochimni qarang, ko'ylagimchi yarashdimi? Sen bunaqa chiroyli bo'lib qayerga ketyapsan? Aytmayman sizga, yana sразу chaqasiz. Aytmayman bu safar, aytmayman. Rostdanmi? Oyi!